Hammaga salom dostlar, sizlar bilan Detkasan. Hammangizga xush kelibsizlar bugungi videomiz dostlar. Bugungi videomizda FIFA 2023 o'yinidan bo'ladi dostlar. Hammangizga xush kelibsizlar. Anchadan beri video chiqarmagan edim dostlar. Ming bor uzr so'rab qolaman. Endi nima deydi, hozir oxirgi paytlar videolarimiz kundan-kunga kamayib ketyapti. Xudo xolisa bu xatolarni to'g'irlashga harakat qilaman dostlar. Bundan dostlar sizlarga nima deydi, menga motivatsiya bo'lishi uchun sizlar albatta videoga like bosib fikrlaringizni kommentariyda yozib qoldirsangiz men juda ham xursand bo'lardim va motivatsiya olib va mana shunaqa ko'proq videolar va ko'proq streamlar chiqarishda davom etaman do'stlar. O'sha uchun albatta like bosib qo'yinglar do'stlar. Qanaqadir fikrlaringiz bo'lsa albatta kommentariyga yozib qoldiringlar. Kanalda yangi bo'lgan albatta obuna bo'lib qo'shilsangiz chiqasiz do'stlarim. Yonidagi qo'ng'iroqcha bosib mana shunaqa yangi chiqayotgan videolarimizdan xabardor bo'lib turasiz do'stlarim. Xo'sh do'stlar, mana FIFA 2023 o'yiniga ham kirib oldik. Karyeramizni o'sha igrovoy o'zimizni futbolist karyeramizni davom ettiramiz. Oxirgi marta streamda o'ynagan edik. O'sha streamni tomosha qilganlar biladi do'stlar. Mana do'stlar, biz Barselona klubiga o'tdik do'stlar. Barselona klubida hozir o'ynayapmiz. Endi hozir realchilarcha xafa bo'lib qolish mumkin, lekin xudo xolisa mana men streamda ham aytganman. Endi do'stlar maqsad qilib qo'ydim. Realga o'sha nima deydi, yo'l olish maqsadini qo'yganman o'sha Realga. Xudo xolisa o'sha nima nasib qilsa Realga chaqirishsa, taklif chiqsa Realdan, xudo xolisa Realga o'tamiz. Xullas o'sha narsani maqsad qilib qo'yganmiz, o'sha uchun Realchida xafa bo'lmaymiz do'stlar. Xo'p, mana hozir biz Barselonada o'ynayapmiz. Hozirchalik tak hozircha sizlarga nimani ko'rsataman, anaqani ko'rsatmoqchiman hozir sizlarga. Oylikni ko'rsatmoqchiman hozir. Oylikni tak moy profil ekranimizda tak Maya Carrera tak Qorostan vafosa 240 ming dollar vafosa haftasiga 240 ming dollar. Bu juda ham zo'r degan aytishlari, shikarni degan vafosa. Uje transfer narximiz 133 million do'stlar, 133 million. Uje PSG dan ham keldi, boshqa Chelsea dan ham keldi, bir 200 milliondan oshiqroq takliflar keldi mana anaqamga, transferimga. Vasha, lekin zo'r karyera olib boramiz, uje zo'r ketyapti. Ya hammasi chiki-chiki ketyapti. O'shanchi do'stlar, nima deydi, Barsada o'zimizni ko'rsatsak, balki Real bizaga nima deydi, taklif bildirar balki, chunki biz hozir azgicha bo'lsa ham Realga yaqinroq turibmiz. Xo'sh, bo'lmasa-chi, uje karyeramizni nima deydi, uje Barsadan boshlagan bo'lsak, uje mana La Liga birinchi uje sezon uje boshlandi, mana birinchi o'yinlari boshlangan, uje biz birinchi o'rindamiz hozir. Mana Real Madriddan 3-chi o'rinda, uje pasti bir xil ketayotganmi hozircha. Keyinchalik sekin-sekin ajraladi hammasi. Xo'p, Barselona hozircha birinchi o'rinda bo'lsa, deytqasan Karol Pasedi matchda topboqsin. Karol deyishot deyish bizani. Gap yo'q ekan. Juda ham yaxshi ketyapmiz. Xo'p, bo'ldi, bo'lmasa-chi, gap cho'zmasdan da Asasuna bilan o'yinimiz bor ekan. Hozir Asasuna bilan birgalikda o'ynab, nima deydi, o'yinni ala qilamiz, nima deydi, davom ettiramiz deydi. Xo'p, bo'lmasa ketdik. Hop, o'yin boshlandi. Har doim shu ahvol, deb qasam deb ko'rsatishyapti-da mana. Lekin boshqa futbolist ko'rsatishyapti-da mana emas. Adashtirishyapti-da mana bori. Tak, bo'ldi, o'yinimizdan boshladik. Bo'ldi, ketdi-da, o'yinimizdan boshladi do'stlar. Davay, davay, o'sha. Sayn, davay, davay, o'sha. Voy, kim yoshadi? Voy, gap yo'q, zo'r oshirdi lekin, zo'r oshirdi, bo'ldi. Mana birinchi gol, bittada tez bo'lib ketdi bor-ku. Kim urdi mana shuni hozir? Kim nima? Vadikir anaqasini otini o'qolmay qoldim. Kim ekan? Jules Koundé deganimizni uribdi qani, mayli. Yaxshi. Зато бир бизани ҳам оёғимиз седи бу голда. Он хорошо держит мяч, отнять его пока не получается. Ах, опақсыны. Наби чиқиб қолди дарим. Чап ёди депди. Мен ўзи он оёқ ман ума. Ошар давай. Опа. Френки де Йонг. У! Урмиди. Здорово играет Барса в атаке и до двух мячей они разницу в счёте увеличивают. Гол, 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 гол. Chap qo'yot opoqsin, chap qo'yot, o'zi o'yinman. Chap qo'yot tepotgan manfaatli, chap qo'yot tepdi, nomam bo'ldi. Mamini qaranglar, mamini uddarmisan, uddar opoqsin, gap yo'q. Nima senga? Voy, gap yo'q, bo'ldi, zo'r, zo'r. Ugulga chiqarib berdi. Mamini. Uh, opoqsin, yaxshi, yaxshi. Umuman mamini, bemalol yugurib o'tib ketdi-yu. Zashtini qayoqqa qaroqdi? Соперник ничего не сможет сделать и не сможет сравнять счет. Просто великолепное спасение. Зор, зор, варты гап ёрды, лекин зор кайтарды. Какой удар великолепный. Супер момент у него. Ух, хорош справился. Молодец, терштеген, опа, кинесана. Зор кайтарды. Болды.
Birinci taym tugadi do'stlar, 2-0. İkinci taym boshlandi do'stlar, ketdi. Никак не получается найти свободную зону в штрафной. Гол. Яхши. Преимущество становится. Де Йонг, да? Де Йонг, да? А, Де Йонг, да. Яхши. Чудо. Великолепно. Они ведут в счете. Разница в счете их полностью устраивает. Мяч держится хорошо и не так... Гол. Гол, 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 гол. Зато Маошер, да, мана, в этих самбар, диви. Как здорово он навесил. Давайте. Надо было бы Маош ошарды. Кен у ошарды, кен гол бол. Яхшы. Заня аягымыз сезди. Бола тугады достар. 4-0. 4-0, да? Команда провела отличный матч, вновь победила, 6 очков в двух матчах. Результат көрүлүчү. О, Реал Мадрид. Вай, апаксын уйткызыпты. Итти ойун уйткызган. Апаксына. Lekin esimda bor do'stlar, o'sha Barselonaga bir mashaqa La Ligada nima bo'layotganini kimdir ko'rganda, Barsa pasroqda edi, pasroqga tushib qoldi o'rinda. Real Madrid adashmasam 1-chi o'rinda edi. Kommentariyada o'qigan edim, bitta odam yozdi. O'sha Barselonaga o'ting, aytsa yordamlashib yuboring, Barselonani aytsa anaqa qildi, nima deydi, normalni bo'lishiga yordamlashib yuboring dedi. Endi Barselonaga yomon komanda emas, endi o'sha pasroqda bo'lgani uchun o'shanda mashaq anaqani kommentariyadan esimda qoldi. Shachira bu bahol azizcha Barsaga o'tganim bu tipa. Xo'p, bo'ldi. Bo'lmasa-chi 4-0 ga yutdi. Tak, trofkamiz bor ekan. Trofkani bajaramiz do'stlar. Trofkani bajarish kerak. Tak, 4 ochkoyimiz bor ekan. Bu 4 ochkoni yig'ib qo'yamiz. 8 ochko qilib, keyin bittada bosamiz bu nimadirga. Xo'p. 1-2 ta o'ylarni do'stlar o'tkazoramiz. 1-2 ta o'ylarni qoldiramiz. 1-2 ta o'ylarni o'tkazoramiz. 1-2 ta o'ylarni misol uchun o'ziga qo'yib bermoqchiman. Barsani ko'proq o'ziga ham qo'yib bermoqchiman. Misol uchun o'tkazorish deganda, o, kimni sotib oldi Real Madrid? Pakuetani sotib olib boqsan, 7-chi nomer. Mani sotib olmaydimi mana? Mani sotib olmaydimi? Men yorib tashlamaymi mana shu Real olib boqsan. Tak, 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 tak. Bo'ldi, bo'lmasa-chi, mana nima qilamiz deymi mana? O'tkazorish deganda misol uchun men o'zim o'ynamayman deb просто botni o'zi qilib beradi, hal qilib beradi. Misol uchun gol ursam gol uraman yoki gol urmasam просто necha yo'l yutqizish, xullas o'zi. Men misol uchun aralashmayman deb bir xil payt. Ko'pincha bir mashaqa ham qilaman do'stlar, o'sha Barsaga o'tganim uchun. Tak. O'tdi, nima dulo qo'shildi? Kupit дорогой часы. Okay, kupit elektromobil. O. Tesla sotib olar ekanmiz de 153 000 dollarga. Tak. Bo'pti, sraz Tesla sotib olamiz o'zimizga. Tak, yana nima ochilgan? Tak, bu nima? Pajertvit, bu pajertvitli ekan. Tak, bo'ldi. Xo'p. Kistormi kupit fermu dotdi. Ferma sotib olamiz abi. Fermer bo'lamiz, yopoqsini mayli. Yaxshi. Tak, bu yerda nima ochildi? Fondvi rynok tikkamiz, pul tikkamizni effekt va minus fikrimiz 244 000 beryapti. Mayli, olamiz o'sha 244 000dan. Mayli. O'z investitsiya uchun joy yaxshi olib kelmayapti opoqsini boru. Investitsiya vashi foyda keltirmayapti bizaga. Qaytay minus kelyapti, minus, faqat minus bo'ldi. Hop, bo'lmasa-chi Barsa bilan Madrid Atletico Madrid o'ynaganda buningcha men o'ziga qo'yib bermoqchiman. Mana shu seriozniy o'yinlarda bir xil payt o'ziga qo'yib bermoqchiman. Qani qanaqa ekan misol uchun Barsaning ahvoli qanaqa ekan, o'shani ko'ramiz. Lekin misol uchun Barsada normal igroklar juda ham ko'p bo'ldi. Shuning uchun qani o'ziga qo'yib beramiz. Yo'q, nima qilamiz? Tak, mana 2-3 rasho't qilsa o'ziga qo'yib beramiz sizlarga. Okay, qani. 1-0 yutqizib biz. Ugh, deve ahvol ancha og'ir dedi Barsada. Atletiko yutqizayotgan bo'lsa, o'zimizning uyimizda demak ahvol ancha og'ir. Tak, uje transfer tugayapti mana uje 10 soatdan keyin uje tugaydi transfer. Voy, mana Kondeni sotib yubordi anaqa Barsa PSG'ga. Konde. Ay, hali sotmagan, hali sotmagan lekin. Prost anaqa nima deydi? O, Bernardo ketibdimi? Xo'p. Transferlar hozir ko'ramiz keyin nima bo'lishini. Xo'p, Dayot nima Upamecano qanaqadir Dayotni sotmoqchi ekan Barsa, barnaqadan Bavariyadan. Tak. Hozircha 1-2 soat qolgandan keyin biz hozir transferda nimalar o'zgaryapti, nimalar yana qilib ko'ramiz. Kim qayerga o'tdi, kim nima bo'ldi. Hozir hammasini podrobni ko'ramiz keyin. Va ketdi uje Barsadan Conte 127 million ketdi. Tak, Valeho, Atletico Madriddan nima qotdi Valeho? Tak, hozir anaqani ko'ramiz, sezonning statistikasini ko'raman. Uje mana
Bize önce birinci orundamız. Sadece 4'te gol var. 3'te oyunda 4'te gol urganmız. Keyin Vinicius ham bize bilan başta bir xil ketadi. 2'te 3'te daha oyuncu bir xil ketadi. 4'te 4'te golda hamma urilgan. Vallejo, Vinicius, kimma. Alpaqsa. Yaxshi, yaxshi. Tak bo'ldi. Hop, rezultat ko'ramiz. 4-chi o'ringa tushib ketdimiz biz. Tak, qutqarishimiz kerak, lekin Barselonani qutqarishimiz kerak. 4-chi o'ringa tushib ketgan bo'lsa bu juda ham yomon. Tak. La Liga. Buni bemo yutsov kerak, menimcha. Yo'q, lekin 3 ochko Mallorca. Qani o'zingiz qo'yib beramiz buni ham. Hozir Sabitjani to'g'rilaymiz. Hoppa, ikinci anakamız, leke ikinci pul tikkan joyumuz normal olib kelibdi. 367 000 olib kelibdi. 306 000 tikkanmizni 367 000 dollar kelgan opoqsini. Bo'l, olamiz buni. Tak, endichi, misol uchun katta-katta mana 1 million, hoppa, 1 million pulimiz bor. Katta-katta joylarga tikishimiz mumkin hozirda, tak. Katta-katta joylarga tikishimiz mumkin. Mana visoki, hatto riskovat qilish sal visoki rodatda bu. Tak. Mamga tikib ko'ramiz endi. Mamga 1 million ro'na 1 million tiksa 1 million 400 bo'lib ketadi. 400 mingcha foyda bo'ldi bizga. Lekin risk visokida bu. Endi mamga masalan srednyi roda bu 760. Mayli mamga tikib ko'ramiz 120 kunda balki kelib qolar bo'ldi. 1 million tikib yordi, fushib ketdi, tikib yordi bo'ldi. Tak. Xo'p. Trenirovkamiz qolib ketdi. Trenirovka qolamiz sizrazi. Chota vapshe o'zingiz qo'yib bersiz odam vapshe Barsa yomon yeb qo'yapti. Bo'ldi, azizcha o'zingiz qo'yib berish xato ekan hozirchaligiga. Hozirchaligi xato ekan. Hozir o'zimiz o'ynaymiz endi, o'zimiz ham o'ynay. Hoppa, Chempionlar Ligasi. Men kutganim, men kutganiga. Chempionati u opoqsira. Qani kimlar bilan tushganmiz, ko'ramiz Chempionlar Ligasida. Tak. O Borussia Dortmund. Feyenoord, Feyenoord. Esiladami Feyenoord o'ynaganmiz biz. Feyenoord, ha, bo'ldi, bo'ldi. Feyenoordda biz finalga chiqib yutdi. Keyin mana Chempionlar Ligasiga qo'shildi avtomatikki. O, gap yo'q lekin biz chiqardim sani, lekin biz tushirishimiz mumkin buni. Boqsin lekin. Mayli, Feyenoordga agar sadece Barsa bilan Feyenoord birga kelib qolsa, men o'ynamayman, o'ziga qo'yib beraman. O'shanda sal Feyenoordda ham shansi bo'ladi. Tipo ano hamma misolchi o'zini eski klubiga misolchi gol ursa mamlaq qilib qo'yadi. Takoy. Hurmat yuzasidan, mana hurmat yuzasidan o'ynamaymanda. Ana Barselona bilan nima deydi? Dortmund o'ynaydi hozir. Yaxshi, hozir kuchli o'yin bo'lsa kerak menimcha, lekin biz konkretni mushni o'ynashimiz kerak endi. Bo'ldi, fora tugadi bo'ldi. Shu fora bermayman вообще endi. Chempionlar Ligasida chotga harakat qilishimiz kerak. Ujo yoshlikdan ujo anaqa olib qo'ysa, ya'ni nima deydi? Ano Zlatoy nima deydi? Top oltin top bor, oltin top. O'shani yutib olsa, Borussia Dortmund. Voy, mana ura olmaganini. Sebastian Alle. Roy speed надо. Справляется вратарь. Voy, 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 yomon qildi, lekin Roy sapasana. Хороший отрезок и хорошая комбинационная игра. И это гол Барселоны. Там повторяют забитый мяч, и еще раз мы видим, насколько без проблем отправил игрок мяч в сетку. Купучи чапроводы голы Роман, бору ма, месси боб кита ма, ма дива. Роналдо норды ге. Ой, джойле ганна, карелев голы джойле ганна. Гап йо, бранчи голы мыз, ес уже. Отличная работа с мячом. Гол досты, бранч таймы стукады. Набат, икинчи таймге. O 1-1 Real Madrid bilan Juventus. Voy 1-0 yutqizotani komandamiz, eski komandamiz. Transfer наконец-то состоялся и похоже игрок действительно. Погодите, сейчас может быть гол. Гол! Гол, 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 гол! Голасиос. Gap yo, lekin skor skor deylami, skorsa Ronaldo bo'yas skorsa. Отличная контратака. Yetolmayapti tashdi. Себастьян Алле. Ройс бить надо. Потрясающий гол. Зор, зор, лекин. Битта менеч Ройс ойнады деп отты бару, лекин Ройс ойнады битта дона. Отличный удар.
Vay. Az hiç yetmez, az hiç. Yonada şunu da slav ot gitti. Zor. Bu oldu. 2-0 ya, ikisi de golle mıhladı, o yakşı. Ligi çempiyonu sevim yakşı başladı dostlar. 2-0 yuttu. Uff, hapak sana. Real Madrid'den Türkiye posu ya, çempiyonu ligi ezdi. Vay, Zapaski 30 koyarmıştı, bana bakar. 5 minus vardı, 2 de gol vurdu. Şimdi, vahşi, nereye anlaydı? 9 bal alış gereğiydi, bir kılıp et. Vahşi, 9 bal alış vahşi de. 3'te gol bile ne yaptı, 9'te. 9 bal abom yaptı bari, oyladı. Mala, mala. İnsaf özge dedi. Biz zamindamızdan oturup ki kısa zamindan çıkamızı. Barcelona, 10. orunu git otken ekamızı. Hani? O gitme git, ooooo. Real bilan oyun var iken. Taktı lazım nakırlı. Tez tez otuz alıyla Real aldık o. Az kareyle. Bunu tez otuz alamızı. İspanyollu. Neyi tıkız ama, ben hiç çünmem ben bari. Barca kuşlu yiydi. Yok. Çünmem ben hiç bari deken. La Liga'da para otuk boyamız deken. Tek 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 tek. Taktı ile çoğu. Ooo 11. orun küçük ettiğimizi. Real 5. orun küçük yaptı. Böyle hazır, yutamız, yutamız. Real'ı, Real bilen hakkı kıymetli iken biz açımını hazır kurasıdır. Hazır bir de oyun bilen, sırası hakkı bilen oyun bulundu, Real bilen hazır. Bundan ki Real bilen oyun bulundu. Granada'nın leke BMW'la üçümüz mü küçük? Yaz, Braç kuap bak sana, BMW'la. Smeyli yutamızı. Vinicius, Prison, Igrako, Messi istiyor bak sana. Hıh, da kardeş biz yamanlarız, hu düştü kasına. Hoş dostlar, bu mesela zeyken ama değil de videomuzdan yakulliğimizi yani azıcık kısa bu kalken için min bar uzur sorak var ama yani azıcık ama değil de işler birbirimizde doğru kemi yaptı ama değil de ama vaxt sarpal ziçra bu kaldı çünkü azıcık kamera hem kısa videolu bu kaldı xuda xalısı bulan toğırlayımız hatalan toğırlayımız xuda xalısı devamını streamle de kılamız dostlar xuda xalısı nasipsa streamle de bo'ladi dostlar. Xo'sh bo'lmasin va deymiz hammangizga kattakon rahmat. Agar like bosmagan bo'lsangiz, albatta like bilan qo'llab-quvvatlang. Lekin qanaqadir fikringiz, qanaqadir nima deydi, taklifingiz bo'lsa, bemalol videoga kommentariy yozib qoldirsangiz, sizlardan chiqmas do'stlar. Kanalda yangi bo'lganlar albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Yordagi qo'ng'iroqcha bosinglar, hech qanday yangi chiqayotgan videolarimiz xabardor bo'lib turasiz do'stlarim. Sizlar bilan deb aytsam bo'ldi. Bu o'yinimiz FIFA 2023 bo'ldi. O'sha futbolist karyerasini davomi bo'ldi. Xudo xolisa keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.